Ideal School Oltiariq – farzandingiz kelajagi uchun eng to'g'ri tanlov. 600 o'rinli zamonaviy ta'lim maskani har bir o'quvchiga alohida yondashuv va chuqurlashtirilgan fanlar, rus va ingliz tillari, badiiy adabiyot, IT va kiberxavfsizlik, tanqidiy fikrlash va STEM asosida fanlar. Ideal School bu nafaqat ta'lim, balki tarbiya va hayotiy ko'nikmalar maskani. Farzandingiz uchun xavfsiz va qulay yotoqxonalar mavjud. Qizlar va o'g'il bolalar uchun alohida 24/7 video kuzatuv va komendantlar nazorati ostida. Bizda har bir o'quvchiga kuniga ikki mahal to'yimli issiq ovqatlanish taqdim etiladi. Shuningdek, farzandingizni maktabga olib kelish va uyga yetkazib qo'yish uchun zamonaviy avtobus transport xizmati yo'lga qo'yilgan. Bizning malakali ustozlarimiz xalqaro va milliy sertifikatlarga ega, zamonaviy metodikalardan foydalanadigan, farzandingizni nafaqat O'zbekistondagi nufuzli oliygohlarga, balki dunyoning top 10 universitetlariga tayyorlaydigan ustozlar. Bir so'z bilan olib aytganda, Ideal School Oltiariq ilm, tarbiya va kelajak sari ishonchli qadam.